sunnat bo'lsa ikkita xotinga uylanishlik hozir undan sal balantroq darajaga yetib qoldimi deymanda de? ayollarni soni ko'pligidan birinchidan ajrashganlarni soni ko'pligidan ikkinchidan va boshqa sabablarga ko'ra xotinni ikkita uchta qilishlik hozir zarur bo'lib qoldi sunnat deb turib shu ishga qo'l verayotgan ukalar belni mahkam chekinglar bolasini olib qolsa uylanaman bolasi yo'q'lga uylanaman O ikkita bolasi bilan qolganga kim uylanadi haqiqiy sunnatni tiriltirmoqchi bo'lsangiz ikkita uchta bolasi bilan bo'lgan mayli yoshi kattaroq bo'lsa ham oling o'g'il bola ha bu sizning ixtiyoringiz. qiz bolaga uylanasin ikkinchi yoki siz lekin qaranglarda sahobalar kimga xabdor bo'lyapti to'rtta bolasi bilan yoshi birga yetib qolgan ayolga sunnat uchun uylanib qo'yyapsizlar jo'ralarni bir qizib ketgan paytida kayfiyatinglar albatta uylanayotganingda <laughs> rizqli barakali qizga uylansang uni barakasi senga keladi deb aytdigiz uylanayotganimda shunaqasi uchrashini man qayerdan bilaman unaqani bilolmaysiz lekin u narsaga erishish uchun man rosa xohlardim hamma uylanayotgan yigitlar birinchi kechada arshdan yuz minglab farishtalar <laughs> tushiriladi ana o'shanda qiblaga qarab ayolini peshanasidan ushlab duo qilishinglar har bitta farishtani ominiga erishasizlar a bu holat sizga rizqini ham barakani ham beradi siz ollohdan so'rang soliha h so'rang xudodan so'rang namozlaringizni so'rang bitta narsani yaxshi bilaylik soliha jufti halol o'z o'zidan kelib qolmaydi o'z o'zidan nima u topilib qolmaydi ollohdan qattiq so'rang u narsani xudodan qattiq yolvorib so'rang namozlaringizni so'rang tahajjudlar o'qib so'rang beshvaqt namozlaringizni so'rang ramazonda ro'zalar tutib nafil ro'zalar tutib so'rang bir urozzoti aytdilarki soliha ayol bu rizq dedilar xudo tarafidan senga berilgan rizq uni xudodan so'rab olgin dedilar ko'ryapsizmi uylanish kerak bolalar yo'q yo'q faqat siz o'ylayotgan narsa uchun emas shunchaki zino tarafga tortilib ketib qolyapmiz mana ko'chada yuramiz, bir qizni ko'rib qolsak xayolimizga ming xil narsa kelishni boshlaydi yoki bo'lmasam bir qizni sevamiz to'g'rimi uni qayerdasiz ovqatlandingizmi ishlaringiz joyidami sizni sog'ondim. bugun shirinlik pishirib qo'ydim olib ketasizmi degan gaplariga fe'latvoriga o'ziga oshiq bo'lamiz beixtiyor ko'rishamiz qo'lini ushlaymiz yo'q yo'q bizning niyatimiz pok uylanamiz deb niyat qilamiz lekin buni tezlashtirish kerak bu bizni qo'limizda erkaklarning qo'lida qizlar buni hech qachon hal qilmaydi Alloh gunohlarimizni kechiruvchi zot to'g'ri lekin bilib turib gunoh qilish bu yaxshi emas. nikohni tezlashtirish kerak bolalar rizqdan xavotir olmang Buni Alloh o'zi beradi tushunarlii biz ukalar birovga uylanmoqchi bo'lsak nimasini yaxshi ko'rib uylanyapmiz bir qarab qo'yinglar Husni husninimi otasinimi nasl nasabinimi yoki dinini kızge, dini dininimi bu agar biz bir qizga uni dini uchun xulqi uchun axloqi uchun e'tiqodi uchun yaxshi ko'rib uylansak inshaalloh bu muhabbat birodarlar o'lgunimizcha siz bilan biz bilan yonimizda turadi